ortga qaytishni iloji bo'lganida qaysi vaqtda, qaysi kunda qaytardingiz va kimga nima degan bo'lardingiz? Men bilmayman, unaqasi tug'ilmaydi bu dunyoda. Jannat joyi, jannat. Jannat bo'lsin, Xudoyo, Xudovanda. Sinim o'lgan, yosh bo'lib o'lgan mana sinim. Undan 1 yoshdan bizga Nargiz qolgan. Voy, buni hammasi kelib, meni o'pib, quchoqlab, mana haqiqiy Tamaraxonim chiqdi endi. Yomon falnavatsa qilaman, bir narsa bo'ladi sahnada bugun. Agar men bir narsa bo'lsam, sen meni sudrab ketgan. Bu narsa men sharmanda deb bilaman. Oldin erga tegmasdan teguram zo'rida. Yo'ldosh qizim, Xudo rahmat qilsin, rosa qarshi bo'lganda. Do'pi tikdim, ipaklari tillodan. Klara Jalilovani, kelajak avlodlar, qaysi 3 ta so'z bilan eslashlarini istaysiz? Rostgo'y, to'g'ri va kamtarin eng keraligi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Bugungi mehmonimiz o'zgacha. O'zbekistonning haqiqiy trik afsonasi, aynan kinematograf nuqtai nazaridan. Nima uchun bu kinoaktrisa o'z vaqtida Kelinlar qo'zg'aloni kinosidagi rolidan juda ham achingan? Nima uchun mana shu kinoni rejissyori Melisabzavovdan xafa bo'lgan va qaysi epizod sotdi bilan bog'liq bo'lgan epizodini qirqib tashlashgan? Nima uchun 1960-yilda Shuhrat Abbasov shu aktrisani Mahallada du-du gap kinosiga taklif qilgan, lekin bu aktrisa ushbu rolni rad etgan. Qolaversa, bu aktrisa 50 yildan ortiq o'zini hayotini kinoga bag'ishlagan va radioda 250 dan ortiq qo'shiqlari bor, lekin hech qachon teatrda ishlamagan. Bularni hammasini bugun hozirni o'zida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist afsonaviy Klara Jalilovadan bilib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Klara Alimodatovna. Aleyküm assalom jon bolam. Xush keldiz. Xush vaqt bo'lgan, Xudoyo, umringiz uzun bo'lsin. Rahmat. Eng birinchi savol. Ha. Shamshod Asadov. O'zingiz sevgan va miriqib ijro etgan rolingiz qaysi? Endi albatta yosh bo'lganman. Maftunkor-da. Do'p tikdim endi unaqa ashla boshqa tug'ilmaydi hech qachon. Yozgan odamam vafot etib ketdi, Mutal Burxonov. O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini ha, yozgan odam. Ikkita narsa bilan tarixda qolgan, o'chmas bo'lib. O'sha odam. Xoliqov Xayrulloh. Klara Jalilovani biz sizni Maftunkor kinosidan taniymiz. Ushbu kinofilmdan unutilmas xotiralardan va aktyorlar haqida ma'lumotlar bera olasizmi? Bilasizmi, bolam. Meni olaman deyishganda Maftunkorga ovozim bor. Endi chiroyli qizdim. Lekin bo'yim kichkina edi. Bo'yim kichkinaligi uchun yo'ldosh qizim, Xudo rahmat qilsin, rosa qarshi bo'lganda. Qiynalishgan lekin. Rejissyorimiz. Endi nima desam bo'ladi? Menga ko'ylaklar tikishgan, boshqa narsalar tikishgan, meni bir figuralarimni bir mundan sal. Siz unda juda ham ozg'inmisiz? Ozg'in 43 kilo bo'lgan mana. Hattoki men eshitganmanki, ko'ylaklar tagiga paralonlar ham tiqishgan. Shunaqa, shunaqa. Ozgincha semizroq ko'rsatish maqsadida. Mana shunaqa. Tikishgan menga. Nima qilay endi? Ishtima yo'q edi. Bog'liq bo'lgan qanaqa qiziqarli holatlar bo'lgan? Aktyorlar bilan san'at ekanman, juda yaxshi ko'rganman. Bizdan xalq artistlarini. Ha, hayotda ham meni yaxshi ko'rganlar. Oxirgi gaplarni aytib beraman. Televiziyaga borganmiz zapisga Furqat oboradi hamma joyda mana Furqat ham o'tiribdi shunda birga mana o'g'lingiz. Ha, mana o'g'lim de. Mana agar xo'p deganda men olgan bo'lardim sana de, mana shu Furqat mani o'g'lim bo'lardi deganlar. Tushunarli. Endi juda qattiq sevganlar mani ular. Men ham ularni yuragimdan hurmat qilganman. Unaqa sodda, unaqa bir ajoyib inson. Men bilmayman, unaqasi tug'ilmaydi bu dunyoda. Jannat joyi, jannat. Jannat bo'lsin, Xudoyo, Xudovanda. Keyingi savol, Akmal Turanov. Shogirdlaringiz haqida gapirib bering. Shogirdlarim juda ko'p bo'lam. Internetdan bir kuni bitta shogirdim 6 ta qizni olib keldi. 6 tasi ham 6 ta mamlakatdan
hammasi tosh tongin yili olib keldi soyinga uni etgan to'rttasi uni etgan ikkitasi do'p tikdimmi etgan internetda birinchi shogirdim u o'sha mahalda 10 yosh 11 yoshida u etgan do'p tikdimmi degan ashulamman maktabda o'qirdi hozir endi esimda oti endi hozirda radioda ham bir 5 yoshli qiz ham yaqinda bo'ldi o'sha yaqinda do'p tikdim namoz o'qiyotgandim yonimda radio turadi unda bugun nechinchi sinf ekan deb eshitaman deb baland qilib qo'yuvdim soat 7 edi ertalab bolalarni nimasini beradigan mahal bir mahal ovozi chiqib qoldi kichkina qizide endide voy endi shunaqa eshitdim shunaqa mazza qildim shunaqa yig'ladim bolam hozirgi san'atkorlardan taniqli san'atkorlardan shogirdlaringiz bormi binyaminovami o'sha o'sha заслуженный olgan o'sha do'p tikdim etib xalqqa tanilib o'sha mana ha lekin juda ko'p odamlar o'zbekistonda hozir hozir toshkent haqida qo'shiq maftunimandagi juda popularniy bo'lgan даже operadan bitta qiz ikkita qiz etdi operada ishlaydiganlar ham hammasi hamma qatsa etadigan bo'lgan shu ikkita qo'shiqni lekin radioda radioda mani 250 ta qo'shig'im bor man hamma tillada aytgan odamman hamma tillada kuylagan afg'on afg'on eron tojik qozoqcha qirg'izcha qoraqalpoqcha rus tilida ozarbayjoncha ingliski aytganman ko'p tillada aytganman bolam rahmat omon bo'ling shohruh qodirov agar faqat bir insonga bir so'z aytish uchun ortga qaytishni iloji bo'lganida qaysi vaqtda qaysi kunda qaytardingiz va kimga nima degan bo'lardingiz zo'r savol albatta birinchi aytadigan gapim o'sha odamga san to'g'ri bo'lgin to'g'ri bo'lgan odam to'g'ri yo'lda yurgan hech kimni aldamagan hech kimni haqqini yemagan inson u hech kimdan qo'rqmaydi hech qachon kimga aytgan bo'lardingiz bu gapni eng birinchi o'zimni o'g'limga aytgan bo'lardim furqatga furqat o'g'limga hamma bolalarimga aytgan bo'lardim shuni bu eng kerakli narsa to'g'ri bo'lish furqat aka shuhrat shuhrat vafot etdi endi ha keyin qizim sinim shavkat bor sinim o'lgan yosh bo'lib o'lgan mana sinim undan bir yoshdan bizaga nargiz qolgan uni tarbiyalaganman xudoga shukur hozir amerika qo'shib pishadilar ha hozir ikkita qizim bor tushunarli shohruh jo'rayev nega sizni oynai jahonda umuman ko'rmayapmiz oldinlari hech bo'lmasam yangi yil konsertlarida ko'rib turardik hozir esa umuman hech qaysi kanalda sizni ko'rganimiz yo'q sabab nimada o'zingiz xohlamaysizmi yoki boshqa sabablar bormi kim o'zi xohlamaydi televizorda chiqishi lekin baribir man san'atkorman haqiqiy san'atkorman nega hozir sizni taklif qilmay qo'yishgan kamdan kam kamdan kam man bilmayman sababi nimadigi degandagina adashmasam oxirgi marta to'rabtulani ijodiy kechasida o'shani bir 10 marta berdi hozir yarim yil oldimi qachondir bo'lgan yarim yil emas bir to'rt oy besh oy oldin besh oy bo'lib qoldi ha shundan keyin yo'q undan ham oldin ham endi sabablari ko'p lekin aytib bo'lmaydi bolam hech bo'lmasam bitta sabab yo'q endi har holda qiyin insonni bir odam поддержка qilmasa o'sha ayolni juda qiyin bu dunyoda bir narsaga erishir keyingi savolimiz anvar ahmedov klara jalilovaga kinoda armon bo'lib qolgan rol bormi bor qaysi rol haligacha armon manda man rosa o'yinga tushaman rosa judayam temperamentli xotinman man mana shu o'yinchilar o'tirsa tushasiz deb eshitganman katta kabuk mana bu shpilka kabuklarni kiyib olib ham o'ynayveraman o'ynayveraman rosa voy maftunimanda qarang man bundoq shpilkada chopishimni qarang chopishimni qarang san'atiga yetolmaganlar o'ynamagan rolim nima qaynana roli
muzikalni bo'lish kerak. Ozarbayjoncha. Ha, o'shanga o'xshagan qaynanani o'ynasam, o'zim o'ynasam, o'zim mashhurasini etsam, voy, dahshat bo'lardi. Tushunarli. Nasiba Abduvasitova. Sizni eng sevib ko'rgan jahon kinoyingiz. Endi eng sevib ko'rgan kinolarimiz oldin endi ular eskirdi. Raj Kapuri Brajaga. Kech nima indiskidan boshqa ko'p indiskilarni yaxshi ko'raman. Haligacha yaxshi ko'raman. Baribir o'sha indiskinolarda hozirgi kunda ham ma'no bor. Qandaydir ma'no bor. Ko'ras mazza qilib. Yaxshi ko'raman. Keyin o'tgan kunlarni yaxshi ko'raman. Bu o'zimizga. O'zimizga, ha, u yaxshi ko'raman. Demak, bu tomoshabinlardan bo'lgan savollardir. Yetdi. Mana endi esa hurmatli Klara Limadatovna, mana savollarim. Yettitagina xolos. Xo'p. Eng birinchisi. Mana sizning ishtirokingizdagi eng birinchi film bu Maftuniman. Rasman bu kino 1958-yilda rejissor Yo'ldosh Akzamov orqali olingan va mana shu kino butun O'zbekiston kinematografida eng birinchi rasman o'zbek kinokomediyasi deb hisoblanadi. Muzikalni. Ha, aynan musiqaviy kinokomediya. Shundan keyin ko'p rollar bo'ldi, sizda juda ko'p rollar, to kelinlar qo'zg'alonidan boshlab Temir xotin kinosigacha va har bir rolingiz o'zgacha va xalq sizni juda ham sevadi, aynan kinoaktrisa sifatida. Lekin jurnalistlarga ular sizga savol berishgan, siz o'zingizni kim sifatida ko'proq his qilasiz degan savolga aynan kinoaktrisami yoki qo'shiqchimi deganda siz qo'shiqchi degan ekansiz. Nima uchun? Qo'shiqchiman. Nima uchun? Men qo'shiqchi bo'lib xalq dilidan joy olgan odamman. Qo'shiqchi bo'lib 15 yoshimdan 16 yoshimdan men qo'shiqchi bo'lib Klara Jalilova bo'lganman. Keyin maftuningmanni olishgan. Hamma maftun bo'lgandan keyin turib to'la mana endi chiqdi gerayina mana olish kerak, mana shuni olamiz deb mana olishgan. Lekin juda qarshi bo'lgan yo'ldosh og'zam. Hamma men uchun turgan. Yo'q, oyog'iga baland poshna kiydiramiz. Qizg'imni endi sho'x bir o'g'il boladan battar bir qizdim-u, lekin o'g'il boladan battardim. Mani keyin olishgan. Lekin juda ham xursand bo'lishgan olishganiga. Agarda sizni olishmaganda, yana boshqalarni olishmoqchi bo'lishganmi? Kimlar? Yo'q, hech kimni chaqirishmagan mendan boshqa. Mani rolimga hech kimni chaqirishmagan. Endi mana shu kinoda maftuningman. Kinosida demak u kinodagi ashulani menimcha qaysi davlatda o'zbek xalqida vakili bo'lsa, hammasi mana shu ashulani yaxshi ko'rishadi va menimcha mana shu ashulardan avgicha bir qismini kutishyapti. Men aytib beraman jonimni. Dararanda dadam deyradaram deyram dararamdam dararanda dadam deyradaram deyram dararanda dadam deyradaram deyram dararamdam dupi tiktim ipakları tilladan ipakları demen zarı tilladan jilov bersam gullariga jilov bersam gullariga ko'zing olur bezaklari tillodan ko'zing olur bezaklari tillodan ko'zing otashiga olma uni lola guli lola keng otashiga solma uni lola guli lola dil joni ila nola qur nola dil joni ila kuyla go'zal lola guli lola guli lola dil bora yigit yora yigit kuyla dilim sanda teyam pam yana kuyla baland oromi jon otsa dilim zora teyam pam ko'zing otashiga olma uni lola guli lola keng otashiga solma uni lola guli lola dili joni ila nola qilur nola dili joni ila kuyla go'zal lola guli lola guli lola. Rahmat sizga. 1955-yilda
dünyaya tanılgan Uzbek opera qo'shiqchisi soprano bo'yicha Halima Nosirovani e'tiboriga tushgan ekan. To'g'ri. Aynan o'sha inson hozirgi kunda siz Uzbek san'atida tirik afsonaga aylanishingizda eng asosiy sababchilardan biri. To'g'ri. Bilmasam u sizni ko'rib, sizni taniganda Toshkent davlat konservatoriyasiga siz taklif qilgan va o'sha paytda 12 ta ekspert mutaxassislarni olib kelgan mana shu konservatoriyaga. O'shulardan endi eng mashhurlari bu Muxtor Ashrafiy, bu bilamiz juda mashhur. Mukarram opa, Mukarram Turg'unboyeva, mana olaman deganlar, o'zbek bastakorlari. Yana mana shu demak o'sha yerda siz shunaqa bir improvizatsion demak chiqishda hech qanaqa bir musiqasiz shundoqqina ashula aytgan ekansiz. Shu 12 ta ekspert ko'rib shu narsani. Keyin ular shunaqa bir xulosaga kelishgan ekanki, sizni aynan mana shu sohaga tavsiya qilish bo'yicha. To'g'ri. Hurmatli Klara Jalilovani, aytib beringchi bizga, mana shu jarayon qanday bo'lgan? Qaysi qo'shiqni o'sha paytda ijro etgansiz va yana ekspertlarning ichida qaysi afsonaviy shaxslar bo'lgan? Yunus Rajabiy bo'lganlar, Mukarram opa bo'lganlar, Halima opani o'zlari bo'lgan. Keyin nima haligi aya bo'lganlar ko'p kattalar kelishgan, lekin meni ko'rgani bilmayman nimaga. Men unda keyin anaqa ikki ko'zlarim astona dilbar, janonlardan janona dilbar. Bo'ylaringga bo'lay qurbon, jon ukam voy doday. Mufassillar qaranaram. Yana boshqasini aytib beraman. Vodiylarga nur bergan durdona qiz o'zingsan, oq oltinni mo'ltirgan mardona qiz o'zingsan, oq oltinni mo'ltirgan mardona qiz o'zingsan, yana ona qiz o'zimman. Juda ham zo'r. Mana shu ashulani ham o'sha paytda ijro etgan. O'shanda aytgan mana. Keyin juda ham qo'rqaman, juda. Butun O'zbekistonda mashhur bo'lgan san'atkorlar. Yo'q, lekin unaqa qo'rqishmanda yo'q edi. Men shunaqa ajoyib yetishni yaxshi ko'rardim. Shu sahnaga chiqib qolsam bo'ldi edi menga. Sizga nima deyishgan edi ajoyib bo'lgandan keyin? Voy, bu yerda hammasi kelib, meni o'pib, quchoqlab, mana haqiqiy Tamaraxonim chiqdi endi deyishgan. Lekin Tamaraxonim o'zlari sizni unchalik yoqtirmagan. Yo'q, meni yoqtirmagan, yaxshi ko'rmagan. Chunki u aytadigan, ularni aytadigan gapi bu bor edi opani, Tamara opani. Bladna Tamaraxonim, bo'lsa takoy ne budet. Lekin birdaniga shunaqa turibdi. Lekin mana Tamaraxonim o'zi chiqib turibdi, butun gazetalar yozgan. Va ruxsa o'ynab yetardim hamma shularni. Hamma shularni. O'sha mahalda yangi Rajkapur, ya'ni nima kelgan, Bayju Bavra kinosi. Kichkina qizman, hech qayerda ishlamayman, hech bu kunduz suv sotaman, 5 ta bolaman, eng katta farzandman oilada, yordam berishim kerak, pulim yo'q suv sotib, nimaga kelganman, kunduzgi kino tushadigan teatrga. Kelsam, ari pulimni bersam, olib meni kirgizmadi haligi. Mana o'sha kinoga de. Kirgizmadi, puling kam dedi. Yo'q, kirgizmadi. Keyin Samarqand darvozasida, Chorsuda bunday yo'l bo'lardi, naraqa ketadigan. Daraxtlar o'sib turibdi, o'shalardan daraxt tepasiga chiqib olib, men o'sha kinoni ko'rardim. Qaysi kinoni? Haligi, Bayju Bavra degan. Yo'q, janob 420. Ichigdana, pichigdana, dani upardana. Ichigdana, ichigdana, pichigdana, dani upardana. Ichigdana, hati upirlar ka nasilar ka kay devana. Ichigdana, Daradandam, daradam, daradandam, daradam. Ichigdana, pichigdana, dani upirdana, ichigdana. Qoyil. Keyingi savolimiz. Sizni ko'p mamlakatlarda hamisha o'zini millatini vakili deb hisoblashadi. Menimcha buni siri sizni oyizlarni rahmatli millatlari Qrimda tatarlar va ular. Yo'q, yo'q. Haqiqiy tatar dedilar.
Lekin Qrim tatarlar men bizani bolamiz shu deydi. Ha, demak oyizlarning millatlari tatarlar, lekin adevlar buxoroli tojikiston. Ha, ha, tojik to'ppa to'g'ri. Shuning uchun har bir davlatga borsak, Ozarbayjonga borsak, siz Ozarbayjon edi bu shaharda. Demak, qolingda birozsa 4 ko'mtali o'ylarni olib kelish ekan 62 yilda. Bizada qoling deb Ozarbayjonda. Siz Qozon shahriga borgan paytingizda? Ha. Temir xotin spektaklida ishlab ketgan paytingizda o'sha yerda siz rus tilida rol ijro etgandingiz, lekin tasodifan o'sha qaysi bir o'sha tekstni bir joyini siz esdan chiqib qolgan. Esdan chiqib qolib o'zbek tiliga borganingizda o'sha Qozon shahridan o'sha kelgan barcha muxlislar sizga guldiroz qarsaklar chalgan ekan. Shunday bo'lganmi? Bo'lgan. Qanday bo'lgan o'sha? Men o'sha kuni rosa falnovatsiya qildim. Turdibekka aytdim, men bilmayman, yomon falnovatsiya qilaman, bir narsa bo'ladi sahnada bugun. Ha, qo'rqmanda sahnadan qo'rqmanman. Bir narsa bo'ladi sahnada. Agar men bir narsa bo'lsam, sen meni sudrab ketgin, menga savollar berganda, meni o'sha yerda tuzatib ketgin dedim. Chiqdim bir nimada temir xotinda shallaqi bitta xotinni o'ynayman. O'yiga tovuqlarini kirib ketadi, meni kuchimi, uni narsalarini yeydi. Bo'lib shunaqa janjal. Janjal bilan chiqaman sahnaga. Endi 3 oy yodlaganmiz o'rischani. 3 oy yodlaganmiz. Tatarlarga o'zimni onam tatar, ular o'zbekchani tushunadi, ularga keragi yo'q hech qanaqa boshqa til. Lekin rus tilida o'ynagan. Lekin rus tilida o'ynaganmiz. Bir mal chiqib bu narsalar deyman desam, yo'q de. Esdan chiqib qolgan. Yo'q, esdan chiqdi. Hey, Turdibek, ketdim dedim, o'zbekchada o'ynab ketdim. Voy, shunaqa qarsa, shunaqa qarsak bo'lgan ular shunaqa nafratlanib o'tirgan ekan, nimaga bular bizni bularni tilini tushunsak, bizani tilimizga o'xshasa bu til, bular nimaga rus tilida qo'y? Mana shunaqa bo'lgan. Rus ham qarsa bo'lgan. Bari o'zimiz o'zbek tilidan qo'ymasin. Hali albatta germaniyalik faylasuf shunaqa Goethe aytgan ekan-da, odam birorta chet tilini yodlashdan oldin, o'qishdan oldin o'zini ona tilini mukammal darajada bilishi shart. Menimcha biz ham o'zimizda tilimizni yaxshi o'rganib, mukammal bilishimiz shart deb o'ylayman. Bilamiz, Xudoga shukr, bu yerda bilamiz. Lekin ba'zi bir san'atkorlarimiz, juda ham mashhur san'atkorlarimiz bilishmaydi, afsuski. Bu narsani men sharmanda deb bilaman. Ko'pchilik bilmasa kerak, lekin 1957-yilda siz 19 yoshda bo'lgan paytingizda Moskva shahrida o'tkazilgan xalqaro 6-jo'g'on yoshlar va 6-jo'g'on yoshlar festivali 6-festivalda qatnashgansiz, to'g'rimi? O'sha yerda siz bitta emas, ikkita oltin medal olgansiz. Festivalda muvaffaqiyatingiz nimadan iborat bo'lgan? Nima qilgansiz ki borib? O'ynab ashulayotganman rosa. Rosa o'ynab ashulayotganman. O'ynab ashulay. O'ynab ashulayotardim, deya oldin erga tegmasdan figuram zo'r edi. Ana maftunimanda ko'rgansiz. O'shanda ey mehribonim, shohija xonim, xurshidi jonim, oram jonim, xurshidi jonim, oram jonim, man bir lag'amdam bo'lmasa birdam, kuyingda o'lsam yo'qdir armonim, kuyingda o'lsam yo'qdir armonim. Buni aytganman. Keyin ko'paytiganman. Ta turadidum yar, jamma daridum yar, jamma daridum. Afg'oncha. Man baxunat g'abday dilbar dildor, tapidum yar. Demak, mana shu ashulani siz ijro etgansiz o'sha yerda va natijada ikkita oltin medal bilan O'zbekistonga qaytgansiz. 19 yoshda. Shunaqa kelganman. Hammaga unvon bergan, hamma unvon olgan. Men yo'q. Lekin siz keyinchalik O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvonini oldingiz. 30 yildan keyin. 30 yildan keyin. Demak, siz kinoga 50 yildan, demak, ko'proq vaqtni bag'ishlagansiz, to'g'rimi? Butun umringizni ham bo'ladi. Lekin sizdagi ovoz, radiodagi 250 ta qo'shiqlaringiz, sizdagi o'sha aynan qo'shiqchilik bilan bog'liq bo'lgan talantingiz, siz axir Muqimiy nomidagi O'zbek davlat musiqali teatriga yoki shunga o'xshagan biror bir teatrga ishga kirsangiz bo'lardi-ku. Nimaga aynan teatrda ishlashni xohlamagansiz? Bilmadim nimaga, bilmadim. Endi 4 ta bolani katta qilish o'zi bo'lmaydi bolam. Kelas o'zi yana ketib borib teatrda o'ynaysiz bolam. U qiyin juda ham. Endi radioda ishlardim, radio ertalab ketasiz, birgacha ishlaysiz.
Birdan keyin o'ydasiz, mana shunaqa edi o'g'lim. Boshingizda eringiz bor edi, to'rtta bolani katta qilish kerak, o'qitish kerak, ular uchun ona kerak. Menimcha shuning uchun ham bo'lmagan. Lekin teatrda ishlashim shart edi mana teatrda. Afsuslanyapsizmi? Juda ham. Men ikkita rol o'ynadim, ikkita rol. Temir xotin bilan yana nima rol? Endi temir xotingisini endi aytib bo'lmaydi. Dahshat. Uni bir marta ko'rgan odam qaytib yana men uchun kelavergan teatrga. Shunaqa bo'lgan. Kichkina rol o'ynaganman, lekin oyog'imdagi to'pli shunaqa chopganimdan temir xotin urganda, tepganda oyog'imdagi to'plini shunda qilardimki, borib xalqning ichiga tushardi oyog'imdagi to'pli. Sobiq Sovet Ittifoqining mashhur kinoaktyori Leonov hali yaxshi gap bor edi. Yaxshi ko'ram. O'shani aytayotgandim sizga kecha. Kichkina rollar yo'q. Lekin kichkina san'atkorlar bor. Keyingi siz o'ynamagan, lekin o'ynashingiz kerak bo'lgan kino. Shuhrat Abbosov 1960-yilda ekranlarga Mahallada du-du gap kinosini chiqargan. Nimadan keyin chiqqandi? Maftunimandan keyin. Ha. Va sizni mana shu kinoga rolga taklif qilgan. Lekin siz erga tegib bo'lganman. Mana shu roldan voz kechgansiz, to'g'rimi? Yo, voz emas, voz kecha olmasim de. Xuddi er qurib qoladiganda erga tekkanman. Ahmoq. Xotir etgan. Qaysi rolga sizni taklif qilishgan? Ani kichkina qiz bor-u. Men konservatoriyaga kirib o'qiyman deydi televizorda. Emekli bo'lganim Shohija xonimmi deradi u chatda. Ancha men aks bo'laman deydi. O'sha qizni roli sizikida? Ha. Meni rosa urushgan Shuhrat aka. Demak, asosiy sabab o'sha paytda turmush qurgan. Turmush qurganman Yoqub aka bilan. Mayli, men afsuslanmayman, mana shunda farzandim bor. Chunki Yoqub Ahmedov sizning turmush o'rtog'ingiz bo'lgan va unda ularni hech kim tanimagan, hali kinoda ham o'ynamaganlar. Men yo'ldosh Alzamovga shu odamni oling, juda ham talantli odam, mana ko'rasiz, adashmaysiz. Endi o'ynagan keyin Yoqub aka, baraka topsin. Tushunarli. Ha shunaqa. Va mendan beriladigan bugunga oxirgi savol. Milliy Sabzalovni 1985-yilda suratga olgan Kelinlar qo'zg'aloni kinosida siz Lutfi kelin rolini qoyilmaqom qilib ijro etgansiz va mana shu kinodan keyin siz mana ishimga qaraganda rejissyor Milliy Sabzalovdan xafa bo'lgansiz, chunki u yerda sizni yana bir epizodingiz bo'lgan ekan. Ya'ni sotdi Dilbar Ikromova o'ynayotgan paytda siz ham ularni oldiga kelib birgalikda o'ynab, albatta o'ynashim kerak. Ashula ichish kerak, to'g'rimi? Mana shu epizodga Milliy Sabzalov ruxsat bermagan ekan. Ha. Shu rostmi? Rost. Va adashmasam, bu kinoga qara qilib sizga taklif bo'lgan, o'sha Farg'onada gastrolda yurgan paytingizda sizga kim telefon qilgan? Milliy Sabzalov. Milliy Sabzalov o'zi telefon qilgan. Elisaga o'z zivand qilganlar. Tez keling, o'ttiz kelinlar qo'zg'aloniga desa, siz proba ham qilmaymiz, boshqa ham qilmaymiz. Said Ahmad aka ketdi, yerni tegidan bo'lsa ham Klara Jalilovani top, o'sha rolga o'sha o'ynash kerak degan. Sizni hattoki boshqa xalq hozirgi kunda ular ham afsonaviy aktrisalik ismlarini etik nuqtai nazardan aytmaymiz. Demak, o'sha aktrisani taklif qilishgan ekan o'rningizga, lekin Said Ahmad aka mana shaxsan o'zlari nazorat qilgan ekan, aynan siz mana shu rolni ijro etishingiz, to'g'rimi? Lekin o'sha yerda ashula etmay, menga ashula berishmaganiga men xafa bo'lganman juda. Lekin ularni obrogi undan ham ko'tarilardi. Yaxshi bo'lardi kino. Demak, ssenariy bo'yicha siz Sotdi bilan birgalikda o'ynab ashula etishingiz kerak edi, to'g'rimi? Ha, yaxshi bo'lardi. Bu epizod bo'lmagan. Tushunarli. Bilasizmi, hozirda hurmatli Klara Alimadatovna mani yetsa savolib tugadi. Dadam rosa xursand bo'larkanlar, Alimadat, xudo rahmat senga. Bilasizmi, manda shunaqa qoida borki, har bir mehmonga men ularni ismi va sharifi bilan murojaat qilaman, chunki bu ham menga shunaqa tarbiya berishgan, shunaqa madaniyat. Baraka topsin bergan odam. Ota-onam. Alloh rizo bo'lsin. Rahmat. Hurmatli Klara Alimadatovna, hozirda esa sizga yettita savol beraman. Ular juda ham qisqa javoblar bo'lishi kerak, chunki bularni hammasi dunyo tanigan faylasuflarini eng mashhur savol nomalaridan. Marsel Prus, Bernar Pivo, Artur Aron, Lilian Glass, Dale Carnegie, Sigmund Freud'dan bittadan. Juda ham qisqa bo'lishi kerak javob, bu blitz. Savollar juda ham oson. Juda ham oson savollar. Eng birinchi savol. Insonda qaysi fazilatlarni ko'proq qadrlaysiz? To'g'rilikni.
sizning asosiy xislatingiz? Odamlarga, insonlarga yaxshilik qilish. Kengisam, sizningcha baxt bu nima? Menimcha baxt albatta odam birinchi eri bilan qo'sha qaragan o'sha baxt. Lekin qo'sha qarmasa, mayli farzandlari bo'lsa, farzandlarni yaxshi voyaga yetkazib, yaxshi inson qilib yetkazish. Menimcha shunda farzandlardan ko'rish hayotini. Javobingiz qabul qilindi. Baxtsizlikchi? Endi baxtsizlik bo'lam, Xudo ko'rsatmasin. U baxtsizlik ham, baxtlik ham odamni peshonasiga bir marta yoziladi. Nima ekan baxtsizlik? Baxtsizlik bo'lam. Farzandi yo'q, kasal, qo'lidan ishtima ish kelmaydigan, keyin yomon yo'lga kirib ketgan odamlar mana. Bu eng yomon baxtsizlik. Rahmat. Qaysi holatlarda siz yolg'on gapirasiz? Hech ham yolg'on gapirmayman. Hech qachon. Dadam aytganlar, mashtinga qinich kelib tursam, roz gapir, roz gapirsang o'shandan chiqib ketasan har doim deganlar. Sizni eng yaxshi ko'rgan rangingiz? Pushti rang, pushti rangni yaxshi ko'raman. Va eng bugungi oxirgi savolim. Xabaringiz bo'lsa kerak, yaqinda Amerikaning 41-chi prezidenti Jorj Bush vafot etdi. 94 yoshda edi. Va u o'z kundaliklarida shunday gaplarni yozgan edi. Men bashoratchi emasman. Lekin kelajak avlodlar meni 3 ta so'zlar bilan eslashlarini istayman. Bular adolatli, mulohazali va ishonchli bo'lgan inson edi deb. Menga aytingchi, Klara Jalilovani kelajak avlodlar qaysi 3 ta so'z bilan eslashlarini istaysiz? Rostgo'y, to'g'ri va kamtarin eng keraligi. Mana marhamat, hurmatli do'stlar, bugungi afsonaviy mehmonimiz bu O'zbekiston kinematografini haqiqiy trik afsonasi Klara Jalilova edi. Rahmat bo'lam, rahmat bo'lam. Sanam sog' bo'l, omon bo'l, niyatlaringga yetkin Xudoyo, Xudo onda. Rahmat bo'lam.